birgina kompyuter. Orqasında 100dan ortiq kasb bor. Birgina kompyuter olib bersan bolasini ota-onalar 4-5 millionmi, 10 million IT-shnik ishlatadigan programma hamma yutaradigan narsalar 800-900 dollar olinar balkim. Ana shunday kompyuterdan bir danani bolasini olib bersa, uni orqasida 100dan ortiq kasb bor. Xohlasa dizayner bo'ladi, dizayner bo'lish qo'ldan kelmadimi, animator bo'ladi, animator qo'ldan kelmadimi, montajyor bo'lar, montajyor bo'lish qo'ldan keladimi, balki programmist bo'lar, programmistning o'zini 10dan 20dan ortiq turi bor. Misol uchun 2030-yilgacha O'zbekistonda dim ko'p sohalar avtomatlashadi. Odamlar hozir, men o'ylayman, shu videomizni ko'rib turgan katta yoshdagi odamlar farzandlarini ko'proq mana shu sohaga berishi kerak. IT sohasini, chunki nera borsam, ertang hozirgi prezidentning o'tgan yilgi qarori bo'yicha даже 5-sinf bolalarini ham dasturlash, informatika fanini ham qo'shib, dasturlash ham o'rgatilib boshlayapti. Uju bu degani maktablarda bizani yoshlar shu narsalarni bilib katta bo'lyapti. Sizga bir misol bilan aytaman. Xorazmda 1200dan ko'p bog'cha bor, lekin birontasida sayt yo'q. Misol uchun 16-son bog'cha.uz degan sayti yo'q. Bir bog'chaning sayti o'rtacha 2 milliondan 10-15 million so'mgacha ishlansa, boring uni 1 millionda ishlasa ekan 1 milliard 200 million so'm pul kutib turibdi hali bog'chalar miqyosida. Hali bu bog'chalar miqyosi Xorazm viloyati kesimi bu. Bizda nicha maktab bor, nicha tadbirkorlik subyekti bor, nicha nodavlat tashkilot bor. Уже сен интернетте yo'qmisan, уже сен бизнесте yo'qsan dedi-ku Bill Gates aytadi. Hozirgi kunda Xorazm viloyatida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 384 ming. Ular orasida ishsiz yoshlar 60 mingdan ortiq. Ular ichida diplomlilar ham bor. Tadbirkorlik subyektlari, mana tadbirkor bir dona. Mavshan tadbirkorlar 22 mingdan ko'p. 22 mingdan ko'p va har bir tadbirkorda hozirgina bizdan o'quv markazida 32 dona odam ishlasa, bizda dizayner bor, bizda SMM-chik bor, bizda copywriter bor, bizda IT-shnik bor, bizda shu graf dizayner bor. Shu soha vakillari bor-da, har bir tadbirkora hozir shunday odamlar kerak. Lekin Xorazm topilmaydi. Lekin ko'rib tursangiz, yana ko'chada ko'pchilik odamlar ish qidirib yurdi, bu yonda ish beruvchilar ish qidirib yurdi. Ya'ni talab va taklif bir-birini to'g'rilamay turdi. Aytsa ekam, adiyar yoshlar shu sohani ko'rib turgan yana yurtdoshlarimiz bo'lsa, ular farzandlar, ukalar, jiyanlar bo'lsa, shu sohani bizada o'qish shart emas, internetda onlayn ham o'rgansa bo'ladi. Neda o'qitsam, neda zo'r ustoz bo'lsa, shu yerda o'qitishi kerak. Borib o'qitishi, o'qitsa, menimcha o'ylayman, yoshlar ham ertang bu soha yana ham rivojlanadi-da, buning kelajagi bor soha, shuning uchun ota-onalar ham shu narsani tavsiya etgan bo'lar edi.